Man har doim mana shu doktorga kelaman, Umidaga. Har doim yuragimda ko'rib, tekshirib, doim лечение yozib, o'zlari dori darmon qilib mani tuzatadilar. Har doim qaranglar, yaxshi doktorlar. Man Umidaga rahmat aytaman. Kimda yurak muammolari, qon tomirlari bo'yicha muammolar bo'lsa, Umidaga kelaveringlar, yaxshi doktorlar. Farida opam 3 yildan beri keladilar. Shikoyatlari o'sha давления lari oshib turishiga edi и yuraklarida og'riq bo'lib turishiga. Kelganlarida analizlarni ko'rdik, давления ni oshishini sabablarini tekshirdik. Qonlari quyuq yurarkan и qonda xolesterinlari baland yurarkan. Bularga birinchi o'rinda вес tashlash tavsiya qilindi. Birinchi sog'lom turmush tarzi, hamma patsientlarga aytganimizdek, sog'lom turmush tarzi qoidalari o'rgatildi. Uyqu rejimi, suv ichish rejimi, питание, ovqatlanish, hammasi o'rgatilib, undan keyin o'sha qonni suyultiruvchi, xolesterinni kamaytiruvchi preparatlar bilan давления lariga ham o'zlariga mos, individual ichib yuradigan preparatlarni tanlab berdik. Yaxshi, ko'z tegmasin, hozir вес tashladilar ancha oldingiga nisbatan. Hozir ham o'sha tempda davom etyapsiz, a, Farida opa? Ha, o'zingiz aytgandek. O'sha yurish, ha, o'sha ko'proq suv ovqatlanish, ichish, suv ovqatlanish ichish, rejimiga hammasini, qaryapsiz. Ha, siz aytgandek rioya qilyapmiz biza. Yaxshi, sog' bo'ling. O'zini vaqtida лечение olib tursa, unaqa yurak kasalliklari kuchayib ketmaydi, har xil asoratlar yuzaga kelmaydi. Sog' bo'ling. Sizda va yaqinlaringizda yurak tarafdan muammolar bo'lsa, qabulimizga kelib, tavsiyalarni olishinglar mumkin.